Barzax hayoti nima? Barzax hayoti nima? Shu haqda ma'lumot bersangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Barzax so'zi lug'atda ikki narsaning orasi degani. Shariat istilohida esa inson vafot etganidan so'ng to qiyomatda qabrdan tirilguncha o'lgan vaqtini barzax hayoti deyiladi. Inson qabrga qo'yilgandan so'ng ikki farishta Munkar va Nakir Alloh va uning rasuli dini haqida so'rashi. Shundan keyin qabrda rohat yoki azobning bo'lishi haqdir. Manba Fiqhul Akbar kitobi. Tavfiq Allohdandir. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati.